Ma'qul kelgan odam telefon qilaveradi. Xohlasa yakka o'zini olib. Laykmi? Layk tekin mahir. Laykni bosib, videoda oxirigacha ko'rib, laykni bossin. Men kutganday, obunachilarimiz kutganday partiya kelgan. Son 50 boshdan yuqorisida. 7 6 5 4 3 2 1. Ha, joning sog' bo'lgin. Mana aka ukalar sizlar uchun. Va ana zo'ridan keldi. Mashalloh. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Hammaga originallardan nasib qilaversin. Qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Mana. Haqiqiy originallar aka ukalar. Assalomu alaykum Rustamjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aka ukalar, chorva ishqibozlari, shved ishqibozlari, shved firmadan xudo xolasa sizlar uchun zo'rdan zo'ri. Namangan, To'raqo'rg'on, Qatag'on saroy. Mana sizlarga. Joning sog' bo'lgur. Nefrit saroyidan aka ukalar. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Siz uchun faqat zo'rdan zo'ri. Mana buni qarang. Voy mashalloh. Layklarni bosing. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ying. Bu tomonda ham mollar serob. Hammasi sizlar uchun aka ukalar. Rustamjon, Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sevimsiz aka. Yaxshi kelyapsizmi? Charchamayapsizmi? Obunachilar, charchamayapsizlarmi? Rustamjon o'zida ashaddiy obunachilariga bugun Aha. katta partiya kelgan. Narxlar o'ta arzon bo'ladi. Tushunaver. Haqiqiy siz bilan men kutganday, obunachilarimiz kutganday partiya kelgan. Son 50 boshdan yuqorisida. 50 bosh oshiqroq. Narxlari ham o'ta arzon. Tushunavering. И molni ham o'ta udarlari bor, liderlari. Mana buningga o'xshagan ayiq polvonlaridan bor. Qarang Rustamjon. Bittadan layk bosib qo'yishaveradimi? Laykmi? Layk tekin mahir. Laykni bosib, videoda oxirigacha ko'rib, laykni bossin. Xudo xolasa ketgan vaqtlarga achinishmaydi. Rustamjon, narxlarni mana erkakcha gap, realni mana haqiqatda arzon qo'yib beraman. Qaysi tomondan boshlaymiz? Bugun yangilik mana. Sutemni buzovdan olib kelganman. Haqiqiy zo'ridan, zoti tozasidan shvedlardir. Rustamjon, turishini qarang. Sutemlari ham mana shunday keladi, ey jonim. Ya, серьезно. Hozir mana ko'rsataman, agar aldagan bo'lsam aytishadi. Unaqa emas. Turishini. Haqiqatdan erkakcha realni shunaqa. Yosh oylik, 2 oylik atrofida Rustamjon. Aha. To'singlar. Ushlang, endi bitta ikkitasi. Voy, Son mana uch bosh. kindigini. Bu kindigini qarang. Soni 3 bosh. Bu sutemib turgan ajratganman denasidan. Qani? Quruq somonni, teritdi, silosni yuradi. Yeyapti Rustamjon. Mana toza oq quloq oq tumshuq. Kalla boshini ham ko'ring Rustamjon. Turishini qarang. Haqiqiy Joning ideal. sog' bo'lgur. Aka ukalar, mana kindikni qarang. Hozir Biz- shunchalik. Hech bunaqa mol qo'ymaganmiz-da Rustamjon. Mana bularni ham ko'rib qo'ying jonivarni kalla boshini. Mana uni qarang. Buni ko'ring, tutamini ko'ring Rustamjon. Sizga zo'ri faqat. aka ukalar. Tutamlarini Mana uni qarang. haqiqiy mol qilaman. Joning sog' bo'lgur. Yoshligidan o'zim tarbiya qilaman. Zo'ridan kerak degan obunachilarimiz menga telefon qilsa, xudo xolasa narx o'ta arzon. Mana buni bittasi ko'ring. Aha. Xudo xolasa uchalasini bir joyga beramiz. Mana buni ikkinchisini ham ko'rib qo'ying Rustamjon. Mana ikkinchisi. Mana buni uchinchisini ham ko'ring kindigini. Olib kelingchi. Uchinchisini ham qarang. Mana uni qarang. Buni uni jonivar. Buni ham tutamini bir ko'rsatib qo'ying ishqibozchilikqa. Bitta akaxonimiz, Voy, joning sog' bo'lgur. akaxonimizdan oldi. Haqiqiy zo'r onalari ham katta moldi bolasi Rustamjon. Shved Tushunavering. firmaga kirdim aka ukalar bir hafta 10 kun oldinda tug'ilgani 1000 dollar atrofida bo'lyapti ekan. Tug'ilganimi? Tug'ilgan. 2 oy boqib katta qilib qo'yganmiz. 1000 dollar bo'lsa ham 12 milliondan bo'ladi. Aha. Bizda unaqa narx emas. Biz bir optimchi odam Rustamjon. Narxni osmon qo'ymaymiz. Maqsad sotish bo'lay degan narx 11,5 milliondan bersa, uchalasi bir joyda. Haqiqiy. Realnimi? Abdullodan olib yaxshi baraka topganman degan obunachilaringiz, olib yaxshi mol qilaman degan obunachilaringiz menga telefon qilsa 11 million 500 dan yana bexayr ish bo'lmaydi. Xayrini o'tib beraman yana. Eg gap yo'q. Uchalasi bir joyda bo'ladi. Aka ukalar optimchi Abdulloh akamizda mana. Joning sog' bo'lgur, originallari. Arzon bo'ldi lekin. Narx o'ta qulay. Rustamjon, menga ham narx arzon kelgan. Narx arzon kelgan bo'lsa qimmat narx qo'yib sotmayman. Bizga o'sha ozgina qonimiz to'yadigan foydasi chiqsa darrov sotamiz Gap Rustamjon. yo'q. Kelganiga qarab ketishi. Ha, kelganiga qarab ketish. Falon joyda bizda unaqa narx ekan demaymiz. Xo'p, navbatdagilar. Aytdim-ku, bugun katta partiya kelgan. Video baland, katta bo'lib ketishi mumkin, ko'p bo'lishi mumkin. Videoda oxirigacha ko'rsin, xudo xolasa videoda oxirigacha ketgan vaqtlarga achinishmaydi. Buni molni qarasi ham Vazbek. Achinishmaydi. Haqiqatda real narxlar o'ta arzon. O, biri 15, biri 20 lik mollarim 14 million 800 dan 14,5 milliondan qo'yib beraman Rustamjon. Yo'q, a? Haqiqatdalarida. Buning o'xshagan tozalaridan bu. Buni uni qarang. Joning sog' bo'lgur. Turishlarni qarang, стойка ni. Buni uni ko'rib Mana qo'ying sizga. Rustamjon. Buni ularni ko'ring. Mana haqiqiy Shvedni- shved firma. Tozasi. Lideri. Aha. Narxi ham arzon, Rustamjon. Bu bittasi, Rustamjon. Ha. Mana bu tutamlarni ko'rib qo'ying jonivarni. Yoshi 1 oy, 1 yashar atrofida. 1 yashardan bo'lib qo'ygan. Uchalasi ham. Bu bittasi, Rustamjon. Mana bu ikkinchisi, o'rtadagisi. Mana bu uchinchisi, kattasi. Eng kattasi uchinchisi ekan. Kattasi, akalarga o'xshab katta deb qo'ying, ha. Mana tutamlarini ko'ring jonivarni, o'ta yuvosh. Ko'ryapsizmi? O'ta yuvosh. Hozirdan shunchalik yuvosh. He. Aka ukalar. Uchta. Uchalasini bir joydan narx aytaman. Qo'lni bering. Qani? Bo'ladigan qilib aytaman. Unda Dada. Osmondan gapirmayman. Uchalasini bir joyda oldimmi, Abdulloh desa, 16,5 million so'mdan berishadi. Mana bor baraka. 16 million 500 dan. Narxni baland qo'ymaymiz, chunki bugun assortiment serob. Maqsad sotish, Rustamjon. Tirs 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 aytamiz, ha. Tirs tirs aytamiz. Keling. Mana Navbatdagi. buni uni ko'rib turing, Rustamjon. Mana. Joning sog' bo'lgur, aka ukalar. Buqa bo'yinlarida. Nima deyapti deydi. Buni uni ko'rib turing, Rustamjon. Ko'ryapsizmi jonivar turishini? Oh, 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 Voy oh, oh. voy. Maza Joning qilasiz, sog' mana shunaqa molingiz bo'lsa, Rustamjon. Laykni bosgan odamlarning uyida mana shundan bir kamida bir 20 dona bo'lsin, iloyim, Rustamjon. Buni uni Yaxshi qarang. niyat. Haqiqiy zo'ridan. O'sha 20 tasini ham mendan olsin deb. 20 tasini ey, mendan bo'lmasa eng zo'ridan boqsin, mana shunaqasidan Ha. Haqiqiy удар lardan bo'ladi. Keyin Gap yo'q. bu tomondan boshlaymiz, Rustamjon. Mana Birinchisiga. birinchisi. Стойка lari, mana tutamlarini ko'rib turing, Rustamjon. Voy jonivor. Bitta. Aha. Yechib ko'rsatmayman bu safar. Ha. Vaqtim Mol kamda. ko'p. Ikkinchisi mana buni, швед ini ko'rib qo'ying. Joning sog' bo'lgur. Mana buni qarang. Aka ukalar, har bittasini hamma joydan ko'rsatishga vaqt bo'lmay qolsa, telefon qiling, qaysidir joydan ko'rsata olmay qolsak. To'ppa to'g'ri. Ish bitar. Bu ikkinchisi, Rustamjon. Xo'p. Mana bu uchinchisi. Mana tutamlari. Главный si. Joning sog' bo'lgur. Uchinchisi. Ha? Mana bu to'rtinchisi. To'rtinchisiga. To'rtinchisini ham ko'rib qo'ying. Haqiqiy erkakcha. Bu bechinchisini ham ko'ring. Стойка. Beshinchisi. O'zi o'tiraver ekan bu. Ha, mana. Badanni Bunaqa qarang, molni badan. yechmayin deyman, bilatgina. Mana shu vaqt kam, yechmayman, ko'rsatmayman deyman bu ham. Buni uni qarang. Joning sog' bo'lgur. Beshinchisi, Rustamjon. Mana Qo'yib sizlar. qo'ygin sen. Mana. Badanni qarang tozaligini. Eti ham semiz, Rustamjon. Aha. Ko'ryapsizmi? Rosa tulovi kelibdi tepadan. Haqiqiy mana ideal. tulalab ketyapti. Beshinchisi. Xo'p. Mana bu oltinchisi. Aha. Oltinchisini ham ko'rib qo'ying. Oltinchisi ham вообще zo'r. Tutamlari ham удар. Ko'ryapsizmi? O'zi tutamni ko'rsatadi bular deyapti. Xo'p. Mana buni yettinchisi. Yettitasi bir joyda, Rustamjon. Yettidan bir xazir deb qo'yishadi. To'ppa to'g'ri. Nechi pul? Qo'lni bering. Narxiga keladigan bo'lsak, 15 milliondan berishadi. 15 million so'mdan. 15 million so'mdan. Bu yettitasini. Mana buni uni ham qo'shib olishsin 15 million so'mga. 15 million? 15 millionga qo'shib olishsin. Agar yakka o'zini olaman desa, 15,5 millionga beraman. Ha, shu. 15,5 millionga bor baraka. Buni hali 16,5 million, 17 million narx qo'ygandan aytdimmi, bugun assortiment so'rab, narx maqsad sotish kerak. 15,5 millionga sotamiz. Agar 7 taga bitta 8 ta qo'shib olsa, 15 milliondan bu ham ketaveradi, Rustamjon. Ketdi. Aka ukalar, 8 tasi bir joyga 15 million so'mdan. Ma'qul kelgan odam telefon qilaveradi. Xohlasi yakka o'zini olsa, 15,5 millionga beraman, kamiga bermayman. Bitta yarimta molga bor, umuman tortishmayman. Lekin molni haqiqiy удар i, yosh oylik ham 5 oylik buzov. Rustamjon, Tamam. haqiqiy zo'r, sifatini ham ko'ring, bahbaqalarini ham ko'ring. Akayni alohida qilib qo'yganman o'zim. Biliq biliq. Orqasini ham ko'rsatdingiz, a? Aha. Ketdik, ichkariga qarab ketaveramizmi? Endi ichkariga kelamiz, baqa. Xo'p. Mana go'zallar, asallar. Mana sizga, aka ukalar. Tutamlarini ham ko'rib qo'ying. Bu bittasi. Швед, швед. Hamma joy Oldi швед bosib tomonini ham ketdi-yu. ko'ring, Rustamjon. Mana buni qarang. Mana. Mana ikkinchisi. Bu ikkinchisi. Oq tumshuq. Mana. Ikkinchisini ham ko'ring. Aha. Tutamlarni ko'ring. Bu ikkinchisi. Mana bu uchinchisi, Rustamjon. Uchinchisi ham erkakcha mol. Oq quloq, oq tumshuq, tozasidan. Mana bu to'rtinchisi швед imiz. Tutamlari ham удар buni ham. To'rtinchisi. Joning sog' bo'lgur. Mana gibridimiz beshinchisiga oqbosh. Aha. Beshinchisi. Mana bu oltinchisi, Rustamjon. Xo'p. Oltinchisini ham ko'ring. Oltinchisi ham вообще удар. Yaltirayotibdi. Nechtasini aytamiz? 10 tasini aytamiz. Bor. Bu yettinchisi olaporoda deydi. 7, aka ukalar. Yettinchisini ham mana tutamlarini ko'ring, Rustamjon, jonivardan. Haqiqiy mol qiladigan. Buni sakkizinchisi. O'zi o't bo'lyapti. Gibrid. Mana buni olaporoda to'qqizinchisi, qarang. To'qqizinchisi. Mana buni 10-chisini ham tutamini ko'rib qo'ying, Rustamjon. Hammasi sigir qilishga. Sut yo'nalishida 10 tasini bir joyga olishsin Rustamjon. Qo'lni bering. Unaqa osmondan kelmayman. 10 tasi bir joyda bo'lsin, 14 million so'm to'ppa to'g'ridan ketaveradi. Gap yo'q. 14 million so'mdan xayri kami bo'ladi. O'tgan safar 14,5, 14,3 qilib qo'yyapsiz-da. Ha? Bugun siroq, maqsad sotish. Ey gap kirma, joyiga qo'y. Qo'y. Olib bor joyiga. Narxi 14 million so'mdan. Bir joyda bo'lsa 10 tasi. Mana oqquloq tumshuq, mana oqquloq tumshuq, mana oqquloq tumshuq. Hammasi oqquloq tumshuq, ostilar oppoq shved aka. Faqat vaqt oz, mollarni ko'rsatish kerak. Ketdi navbatdagilar. Bu birinchisi Rustamjon. O'tkazavering. Mana bu ikkinchisi. Qarang, oyoq qo'li haqiqiy udoq. Joningiz sog' bo'lsin. Mana bu uchinchisi. Ha. Uchinchisini ham ko'ring, faqat arqonga tushmagan. Endi tulashga kelganda bular. Ha. Bular yem ko'rmagan, ular ozini yalab turgan. Ha. Mana bu to'rtinchisi. Mana bu beshinchisi Rustamjon. Badanni qarang, Eti ham yaltillayapti. zo'r. Mana bu shvedimiz oltinchisi. Mana bu yettinchisi. Sakkizinchisi. Qochavering o'zim. Sakkizinchisi. To'qqizinchisi. Mana bu 10-inchisi. 10 tasi yana. Yana 10 tasi. Ikkinchi 10 talik. Ikkinchi 10 talik. Nechi puldan? 13,5 milliondan. 13,5dan. Ha, ideal 13 million 500 ming so'mdan xayri kami bor ozginadan. Bonus qilib berasizmi? Nima bonus qilib beraman? Puldan-da. Kukuruz qo'shib beraymi? Tushib bering. Tushib beraman. 14 million so'm qo'yyapti. U ashmollamdan teng. 13,5dan qo'yyapman. Birandan o'tib bering endi. Bo'ldi, 200dan kam bo'lsin bo'ldi. 13 million 300 dan bo'ladimi? Ashuna tushib berib turing. 13 milliondan 10 tasi. Yo'q a? 13 milliondan mana 10 tasi bir joyda. Mana 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Siyma darvadar 3, 2, 1. Bu 10 tasi 13 million so'mdan. Bu 10 tasi 14 million so'm. 20 tasini bir joyga tortdim desin mana. 13,5 million so'mdan. 13 million 500 mingdan bexayr ish olmaydi. Bab Xayrini baraka. o'tib beraman. Bir joyda. Aka ukalar, 13 million 500 ming so'mdan 1.10 ha? Ha, 1.10, 1.5, 1.5lik yo'q bo'lsa kerakmi endi? Aralash. Aralash, quralash. Aralash, quralash. Turishini qarang. Polvon. Yomon ekan lekin mana shu ham. Xo'p, bu tomonga o'tdik. Aka ukalar, mol serob, mol olaman degan odamni ishi bitadi. Qorasidan so'raganlarga. Narxi o'ta arzon. Yo'q. 14,5 milliondan. Videoni boshida aytib qo'yasizmi? 14 million 500 ming so'mdan. Bugun obunachilaringizga o'ta bugun bomba aksiya bo'ladi. Shuni Biru Negativ obunachilaringizga ham. Qani tov bersin mana 14,5 dan. Kami bor desin bo'ldi, men bor olaman. Mana bu birinchisi. Ha. Ko'ryapsizmi? Uzunligini. 15 bormi? Bo'yimi? Ha. Ha, bor. 1.15, Hisob. 1.10, 1. Mana bu 2. Mana bu 3. Uchinchisi aka ukalar. Mana bu to'rtinchisi. Bu to'rtinchisini ham ko'rib qo'ying jonivarni. Oy ey. To'rtinchisi. To'rtta bo'lyaptimi? Mhm. Tutamlari ham oppoq, mol qilishga ham zo'r ular. To'rtta yaltirayotibdi. 14 million 500 da egasi bor, 19 milliondan narx aytgan, 20 milliondan narx aytgan. 14,5 dan narx qo'yyapti. Qo'yg'i suyug'i. Biz bir optimchi odam, arzon qo'yamiz. To'rtinchisi. Mana beshinchisi shved. Otangizga rahmat. Aka ukalar mana. Mana bu oltinchisi, ko'rib qo'ying. Mana bu yettinchisi eston. Ko'ryapsizmi? Hop. Mana uni qarang turishini. Arqonga tushmaganda jonivor. Yaltirayotibdi. Voy, sotilib ketasan, chiroyli tur. Tutamlarini ko'ring. Zo'r ekan. Estoniyadan boqaman deganlarga 8 ta bo'ldimi? Mhm. 4, 4, 8 ta. Mana buni 9-chisini qarang. Kiyikka o'xshaydi jonivor. Oho deydi. 8 ta. Hop. Targ'ili 9 ta. 9 bosh. И 10 bosh bo'ldi 10 ta degani. bo'ldi. 10 ta bo'ldi. Aha. 10 tasi. O'sha aytgan gapim gap. Otilgan o'q. 14 million 500. 14 million 300 dan bersin mana Rustamjon uzgan mashlari. 14 million 300 ming so'mdan. 10 mana Rustamjon 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Bir joyda bo'lyapti mana. Xohlasangiz narxini anaqa bo'yini ham o'lchab beraman. O'lchab beraymi bo'yini ham? O'lchang. 2 metr bor ekan. O'lchang. Qaysi birida o'lchay? Ha? Ikkalasi bir xil kerak. Bir xil bo'ladimi? Voy qistalab ey. Mana. Necha? 12. 1.12 aldab bana 1.15 chiqadi va. Endi Lenin ham adashgan, Rustamjon. 1.10. 1.12, 13. Eng bo'yi pasti. Mana targ'il. Eng kichkinasi mana shu Voy, 10 ekan. 1.8. Bo'ldi. 1.10dan olishaversin. Bo'l. 1.10dan 14 million 300. Haqiqiy udar. Kunduzgi ham budinni qo'yadimi Rustamjon? O'chirib yuboring. Meniki emas ekan, sizniki ekan. 12 milliondan. Uchtasi bir joyda. Baraka. 12 million so'mdan Rustamjon. 12 milliondan. 12 million so'mdan. 12,5 ham yo'q. Buni molni qarang. Dehqon bo'lsa 15 narx aytadi. Turishini qarang. Janivar. Realda 12 danmi? Rustamjon. Va xolis o'g'il bolamiz, gapirilgan gapga javob qilinadi. Mana buni bir. Orqa boshlari jaydi, hamma yo'q, udar. Ha. Qarang. Bir. Mana bu ikki. Ikkinchisini ham ko'ring. Mana bu uch. Uchalasi. Uchalasi. 12 million so'mdan. Kami bor. Xayri kami sunnatiga o'tib beramiz. Bab baraka deydi. Telefon qilishsin. Xudo xohlasa ishni bitiramiz Rustamjon. Haqiqiy zo'rlari, ideallari bugun. Ishonavering. Kattaroq gapiring. Ha, mikrofon bor, mikrofonda chiqaveradi ovoz. Yangi mikrofon oldik 100 dollarga. Xudo xohlasa telefon qilib videoda oxirigacha ko'rganlar laykni bosib qo'yishsin. Xudo xohlasa narxlari arzon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Olganga, sotganga Alloh barakasini bersin, aloqaga chiqaverasiz.